Opa, ikkinchi xotin va o'ynashlarni sekretini oching. Ochaman ham. Ularni спальни si bolalar yotoqxonasi emas, faqat sizni eringiz va o'ziga xizmat qiladi. Uyini burchagida siz olmaydigan, "Birov ko'rsa nima bo'ladi, qaynonam ko'rib qoladi" degan narsalar taxlangan turadi. Kiyimidan ko'ra penyuarlari ko'proq, shkafini ochsangiz, такой stolni ustida ichimliklar har doim, xalaqit beradigan odam yo'q. 15 yillik eringizdan siz uyalasiz, lekin ular uyalmaydi. Sizni eringiz bilan bemalol gaplashadi. Siz "Birim ikki bo'lsin, erimni ishlari yurishib ketsin" deb olmaydigan pullaringizni ular bunday qilib ikki baravaridan oladi. И bitta profil bor, hammasi o'sha yerga подписан, hamma narsasidan sotib oladi. O'sha profilni ham pastga отметка qilib qo'yyapman. Ajab bo'pti, sekretinglarni ochgan bo'lsam. Men ikkinchi xotin emasman, просто shunaqa qizlarni juda ko'p taniyman.